Bu Najmiddin bu. Mana öyle. Mana öyle. Bo'l mana san berib qo'yman. Man bekor keldim bu yerga, san rizqingni qo'ysan. Bu bitta bittalik odam cho'qilanmaydi. Siz bilamiz 5-6 tane odammiz. Bitta bitta odam bo'ladi. Bozorkini olgan, yo'q bozorkini. Просто rahmim keladi, bunaqa qilma. Bu o'zi berib yuboradi shu pulga. Bu ham bermaydi, bu ham anaqa. Yo'q, bu mandan xijolat qilib barakani man qilgan mashina edi. Mandan xijolat qilib o'zi tevasidagi dalolat ko'tini uzib qo'ydi. Aslida bunaqa qilma, yaxshi emas. Dushanba kuni beraman. Bo'l baraka. Oy, Bo'l ol. Qaysi bo'ldi hozir 60? obro' tushib ketadi Instagramga. Ha, nima deysiz? Bo'ldi, man muammosi yo'q. Ber, bo'ldi. Yo'q, man qarab tur. Ajoyib ish bo'ldi. Qara. Man bu xohlovdim bu mashinani. 6100 qiluvdim, qara. Aylanib shuni tezdan kelsam bu komik turgan ekan. Mandan xijolat qilib, "Aka, siz oling." Mana 60 kelib qilganman, bermagan. Yo'q, 62 bersam desam, ha dedi. U bolaga ham narxi man chiqarib beruvdim. Uni ham aytdimki, uka dedim, mana shu bolaga berdim. Man kayf qilayraman shu olsa dedim. 62 oldim, 64 ga Endi o'zi barakani tepasi. Mazgi yo'q. Mashina, mash kadrni hammasi bo'ldi, shuni qo'ying internetga. Mash kadrni qo'ying. Nima Qodirov aka? Ba'da olib turib sразу O'zimdan chiqdi. Ana yangisiga gonga qiziq. Payshanba kuni beraman. Payshanba kuni. Qani mashina? Ketdi-ku. Buni tashlab beradi, joyga chaqiraverasiz to'g'ri. Billa boramizda. 100 berib yuborganman. Siz o'zi aql borasizmi uni mashinasini yo mashinani olib keling. Mashinam bor. Hali mashina yo'q, mashina savdo qilyapsizlarmi? Lan shu ishlarni ichiga soling-da telefon qiling. Yo'q, siz borib 100 qilganman-da. Ay, yo'q, hop, Pulni berib yuborarman ularga. Ay, siz borib o'zimiz yuzma-yuz gaplashasiz-da. Yuz gaplashaman. Dokumentga sizni chaqirishadi. Qo'y deb qolaman-da. Kitobingiz o'qish kerak. Yo'q, o'zimiz Kitobingiz o'qish kerak. Qizig'i bor bitta. Mana kelsam mana uni cho'qib qo'lini ushlab oldingiz, anavi kelsa uni ag'ida bosdingiz. Kitobingiz o'qish kerak. Kitoblarni o'qish kerak. Siz ozson mashina olmaysiz. Ba'da shiorlar savdoga xalaqit berishdi. Ha, Rosa ikki pachka savdo pul sovg'a. qilsangiz ham bitta kapak ko'tarib ko'radilar. Hurmatli do'stlar, bunaqasi bo'lmaydi. Hozir bir joyda o'zida ikkita mashina savdo bo'ldi. Ikkita mashina savdo bo'ldi, ikkita mashinadan yo'q mashinani o'zini savdo qilib 100 dan kirishdi o'tdi сразу. Assalomu alaykum aka, sotildimi? Qanchaga? 14,5 million. Nechinchi yil? 2001. Kraska? Bor. Bor. Mana 14,5 million so'mga hurmatli do'stlar. Shuni olishibdi. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Mana bugun payshanba. Biz hozir Namangan Nori mashina bozorida video syomka qilyapmiz. Sizlarga har xil Damaslarda video syomka qildik. Sotilgan, sotiladigan, barter bor, variant boblardan hurmatli do'stlar. Kamtaron mehnatni qo'llab-quvvatlab, obuna bo'lib, поделиться qilishni unutmanglar. Qandaydir xato kamchiliklar bo'lsa, yozib qoldirishdan xursand bo'lamiz. Sababi kanal rivojiga xizmat qilgan bo'lasizlar. Ha, sizlar obuna bo'lib, podpisatsiya qilib qo'ysalar, sizlardan pul ketmaydi, megabayt ketmaydi. O'sha megabaytdan o'sha ketadi. Ha, просто bizga ko'tarilishimizga yaxshi bo'ladi. O'zlaring ehtiyot qilinglar. Sizlar bilan Nomaxon Nodirov. Hurmatli do'stlar, 2012-yil 250 ming yurgan Damas'imiz oq rangda. Xo'p, audio sistemalar bor, cho'liq qilib barlarni qo'yib qo'yishgan. To'rtta bo'lgan yangi. To'rtta bo'lon yangi ekan, 3D kovrik tashalgan. Oldi orqa pechat. Mana bu salonda holati, salon oynalariga tonirovka tortilgan. Usta, bu o'zingizniki tirikchilikmi? Bo'lganmiz uga tirikchilik. Tirikchilikdagi mashina. Propan ekan-a? Propan. Metanga ruxsati bor. Metanga ruxsati bor. Tegi shumka tozami? Toza uka, qo'llar. Toza. Xo'p. Usta, buni motorda, korobkada, ходовойda расход bormi yo'qmi? Yo'q uka. Расход yo'q. O'ziga o'z ходовой qismi qarab olsa bo'laveradi. Kraskasichi? Kraskasi ikkita yerida bor uka, o'zma-o'z ichkari. Oldi orqa pechat bor. Uchta yonida, Ikkita yon. ikkita yonida. Podlozga qilingan. Ichiga o'tganmi, o'tmaganmi? Barter variant bo'ladimi? Qancha deymiz taxtga? Taqalgan 3200 uka. Taqalgan uni pastida Yo'q. gen chiqadimi? Nomer aytib yuboring. 95lik. 95lik 329 52 25. 52 25. Aka, bozoringizni bersin. Mana hurmatli do'stlar, qiziqqanlar xotirjam telefon qilaverasizlar. 250 ming yurgan 2012-yil. Hurmatli do'stlar, 2009-yil 247 ming yurgan. Qaytarilmaganmi yurganini? Oz ekanda. Olganmiz biz bizga. Noma'lum endi. Biz ham olganmiz-da. Siz ham olgansiz, tirikchilikdagi mashina. Tirikchilik emas, endi o'zimiz oladigan sotmoqchi qoldik. Ha, bo'ldi, xo'p. Xo'p, audio sistemalari bor, barlari bor, chiroyli qilib chexollar kiygizib qo'yishgan. Tonirovka qilingan, nimalari qilingan. Mana bu salonni holati, salonni o'ynalariga tonirovka tortilgan. Mana bolalarning holati. Metan gaz bo'lgan aka. Ushlab turing bo'ldi. Yo'q, ochilmadi, bari shart emas. Ha, shumka emas ekan, pollari. Qachondan beri binasiz buni? O'tgan yil olganmiz. Temir gaz balon. Temir gaz balon. Usta buni o'zingizniki ekan, generalni beraveramizmi? General xohlagan variantda bor. Xohlagan variantda bor. Buni motorda, korobkada, Zadniy motor ozgina ovoz bor. Zadniy motorda ovoz bor. Jicha ozgina ko'p. Ha, mana yerda ham kraska bor ekan, ha? Ha, jicha kraskasi bor mana. Qolgan yog'i? Yaxshi. Yaxshi. Barter variant bo'ladi. Yo'q, naqd pulga sotamiz. Naqd pulga qancha deymiz? 3000 deyapmiz, kam bor. 3000 deyapmiz, kam bor. Ikkin pastda kelishamizmi shatrga? 2,5 dan balandroq. 2,5 dan balandroqda. Nomeringizni aytib yuboring. 99. 99lik 324 56 70. 324 56 70. 70. Mana hurmatli do'stlar, qiziqqanlar xotirjam telefon qilaverasizlar. Aka rahmat, bozoringizni bersin. Salomat bo'ling. 2015 deyapmiz mana bu Damas 2015. Rangi kelsak oq yurgani mana probeglari 319 ming yurgan, audio sistemalari bor, barlari bor, chiroyli qilib chexollar kiygizib qo'yishgan. Ha, rezinoviy ko'rlar tashlab qo'yilgan. Mana bu salonda holat, salonning oynalariga tonirovka tortilgan. 15. Bos so'rang. Ana egalari turibdilar. Video olib ketgandilar, ovozlama. Usta buni motorda, korobkada, ходовойda Zo'r. zo'r, расходi yo'q. Kraskasichi? Toza. Barter variant bo'ladimi? Yo'q, Faqat naqdga. naqdga. Yetmaganiga 1-2 oyga, Yo'q. shatirga. Qancha 20 deymiz? kungacha. 20 kungacha. Qancha deymiz? 4200. 4200 deymiz. 3,5 pastda kelishamizmi? Yo'q. Nomer aytib yuboring. Yem berasizmi? Beramiz. Nomer aytib yuboring. 88lik 212 212 40 40. Aka bozoringiz bersin. Hurmatli do'stlar, qiziqqanlar xotirjam telefon qilaverasizlar. Aka rahmat. Xo'p, mana hurmatli do'stlar, 2010-yildan boshlaymiz. Birdaniga 3 ta ekan, bu ham 2010 ekan. Peugeot. Obunachilaringiz ozonni qo'yib. Xo'p, 2010-yil yurgani Yurgani bedarak. bedarak yurgan ekan. To'xtamay yurgan ekan. Xo'sh. Ma'lumotlar kelsa, audio sistemalari bor, barlari bor, chiroyli qilib rezinkalar tashlab qo'ygan, chexollar kiygizib qo'yishgan. Mana bu Motor zo'r. mana salonda holat, salon oynalariga tonirovka tortilgan. Gen chiqadi aka. Gen chiqadi. Ha, to'rtta bolalar. Balonlar yumshoq balon. Motor zo'r, narxini ayting obunachilarimizga aka. Narx qancha ekan? 2550 ga beraveramiz 2010-yil aka, xudo xolasa. 2 ga beraylik shuni. Yo'q, 2 ga. Ziyon qiladi o'zi sizga oxirini aytdim-ku. E'lon 2550 ga mana. 2013 полный shumka. Ha, 2550 ga beramiz aka. 2010-yil. Kraskasi qanaqa? Bor 5-10 foiz. Mana shu 5-10. Mana ko'rsating obunachilaringizga mana. Mana shu palasani tagida ili bag'da bor. Mana ikkinchisi bu yoqda ekan. Mana shu kapalari bor. Kapalaydi bu. Qolgan yog'i toza. Toza, ko'rib turar. Xo'p, ikkinchisi bu. Ikkinchisi u. 2550 ga ham deb qo'yingda 2550 ga qiziqqanlar xotirjam telefon qilaverasizlar. Tayyorrog'ini minaman deganlarga mana Mana 3000 ga beramiz. Peugeot bilan ostida chiqqan 2010. 3000 ga beraveramiz. Yurgani qancha buni? Yurgani 800 ming shunaqa. Xo'p, bu ham bedarak yurgan ekan. Audio sistemalar bor. Bar bor, a? Bar bor, rezinoviy kovrik tashalgan. Shumka ekan. Nahadu minishga tayyor. Tayyor. Gen chiqadi. Gen chiqadi. 2010. Motor Bolalar. korobkasi koreyskiy. Temir gaz balon. Kraskasichi? Kraska bor 5-10 foiz bunda ham. 5% bor. Barter variant bo'ladi. Bo'ladi. Eski Damaslarda barter qilib olamiz. Barter qilib olamiz. 1000 1,5 ming pullar bo'lsa bir oygacha tutib turamiz. Bank ham qilib beraveramiz aka. Xudo Bank ham bo'laveradi. Xo'p, bunisi 98. 98. Ha. Bu ham bedarak yurgan. Bu ham bedarak. Ey, bular yurganiga qaralmaydi. 15 ta tevasini qaraladi Xo'p, aka. mana. Ma'lumotlarga audio sistemalar bor, rezinoviy ko'r tashalgan, chiroyli qilib chexollar kiygizib qo'yishgan. Mana bu salonda holat, salon o'ynalari tonirovka tortilgan. Balonlarni holat hop uka buni motorda, korobkada, ходовойda ish yo'q. Gen chiqadi. Gen chiqadi. Nomimizda. Nomingizda gen chiqadi. Buni qancha deymiz narxini? Obunachilaringizga aka oxiri 1650 ga beramiz. Oxiri 1650 ga. 1.5 pastda kelish bo'lmaydi. Yo'q, oxiri magazini. Magazin. Apteka narxi. Apteka narxi bo'ldi. Hozir apteka ham tushib beryapti omali. Yo'q, tushib bermabdi-ku bizga. Bilmasam. Chek so'rasangiz tushib berar ekan. Motorimiz korobka zo'r, obunachilaringizga 1650 dollar. Xo'p, nomer aytib oling. 95lik 95lik 878 878 28 10 aka. 28 10. Hurmatli do'stlar, qiziqqanlar xotirjam telefon qilaverasizlar. Telegram, WhatsApp ham bor shu nomerda. Bank, variant, Bank variant hammasi bo'lar ekan mana, mana shu mashinalar. xudo xohlasa mana shu mashinalar 24 soat 24 ga aloqa chiqishi. 24 ga aloqa chiqar ekasizlar. Hurmatli do'stlar, 2020-yil Damas'imiz oq rangda. Xo'sh, probegi kelsak 125 ming yurgan, o'zini zavodskiy audio sistemalari bor, barlari bor, rezinaviy ko'rib tashalgan ko'rishlaringiz mumkin. Mana chiroyli qilib chexollarni kiyib qo'yishgan. Mashinamiz 90 partiyada. Mana bu salonda holat, salonda o'ynalariga tonirovka tortilgan. Mana balonlarning holati. Akatega qanaqa pol qismi? Yaxshi. Toza. Usta o'zi tirikchilikda. Tirikchilikda. Buni motorda, korobkada, ходовойda Motor qilingan. motor qilingan, korobkachi. Korobka вообще jim. Vapsi jim, Jim, ходовой qilingan. ходовой qilingan, kraskasichi Kraskasi toza. toza, Toza. Zang ishlangan xolos. zang ishlangan. Usta buni barter variant qilamizmi? Faqat naqdga. Faqat naqd yetmaganiga 1-2 oyga. Kelishaveramiz. 125 ming o'ziniki qaytarilmagan. Terlamagan halol. Xo'p, qancha deymiz usta buni? 4800 kelishamiz. 4800 kelishamiz. To'rri pastda kelishamiz, bu shatr sanashga, bittada sanashga. 4 tepa baho bo'ldi. To'rt tepa baho bo'ldi. Xo'p, generalni bo'ladi. Bo'ladi. Nomer aytib yuboring. 95lik, 95lik 113, 113 55, 55 79. 79. Aka, bozoringizni bersin, hurmatli do'stlar, qiziqqanlar xotirjam telefon qilaverasizlar. 125 ming yurgan 2020-yil. Hurmatli do'stlar, mana 106 ming yurgan 2021-yil Damas'imiz oq rangda. Mashina toza deyishadi. Xo'sh, audio sistemalarga ma'lumotlarga audio sistemalari bor, barlari bor, rezina ko'rib tashalgan, chiroyli qilib chexollar kiygizib qo'yishgan. Mana bu salonda holat, salonda oynalariga tonirovka tortilgan, ko'rishlaringiz mumkin. Mana balonlarning holati. Hop, ko'rishingiz mumkin. Amaki bu o'zingizniki, a? Tirikchilikda. Buni motorda, korobkada, ходовойda jim kraskasi toza, barter variant bo'ladi. Naqd pul. Generalni chiqadimi? Generalni chiqadimi? Yo'q, general chiqmaydi. Сразу оформить. Qancha deymiz usta buni naqdga? 5.5 deyapmiz, kelishtirib beradi. 5.5 deyapmiz. Xo'p, 1.5 ga yo'l qo'yib beraveramiz, pul yetmay qolsa. Shunaqa. Shatrga 4.5 ga beramiz, bittada sanashga. Gaplashamiz, telefon qilsin. Bo'ldi. Nomeringizni aytib yuboring. 93lik, 93lik 492, 492 67 44. 67 44. Amaki bozoringizni bersa, mana hurmatli do'stlar, qiziqqanlar xotirjam telefon qilaverasizlar. Kraska mashina toza deyishyapti. 2021. Mana bu ikkinchi nomer bor ekan. 90 93lik 672 88 74. Mana hurmatli do'stlar, qiziqqanlar xotirjam telefon qilaverasizlar. Rahmat. Hurmatli do'stlar, 23 ga 24 43 ming yurgan Damas'imiz oq rangda. Polni shumkaga. Xo'sh, ma'lumotlar kelsak, audio sistemalari bor, barlari bor, rezina ko'rib tashalgan, chiroyli qilib chexollar kiygizib qo'yishgan. Mana bu salonda holati, salon o'rnlariga tonirovka tortilgan. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana bolalarning holati. Yumshoq balon. Usta, buni motorda, коробка da, ходовой da? Minib ko'rib, yoqsa pul berishadi. Yoqsa pul berishadi. Краска sichi? Top toza. Top toza, пятно, рихтовка yo'q. Bosh tepgan. Barter variant qilamiz. Beramiz. Damasga. Qancha deymiz? 6,5 ming, ozgina o'tib beramiz. 6,5 ming, ozgina o'tib beramiz. Oltin pastda kelishamiz. Yo'q, yo'q. Oltin ustida. Xo'p, nomer aytib yuboring. 94 94 151 151 80 08. Mana, hurmatli do'stlar, qiziqqanlar xotirjam telefon qilib. Gen chiqadimi? Genga ham harakat qilinar ekan, mana, hurmatli do'stlar, qiziqqanlar telefon qilaverasizlar.